Qaytdim. Mana. Mana bunaqa effekt berar ekan. Mana tushundim. O'qimabman. Shunday ajoyib ruscha o'qisam-da. Tort. O'zbekchada o'zbek tilini farqi bu t o'zbek tilini farqi yo'q. Bu o a, lekin bizning tilda keyin r, p, v, t o'zgarish bor. Za nima tushunmadim. Zan narov bana Kniya qiynalib ketdim, lekin xudoning yarmini chalib bo'lsa tez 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 suramiz. Olmaz blokmi? Kim biladi buni? Buni kim biladi? Menimcha Rain qurib ketdi yo. Hacker kim Dikoni yoki hacker, ha, Dikoni ko'rgan bo'lsa shu Rainni biladi. Hackernikida Jamol bor. Импортный бомж ekan, короче. Neyse. Hali Negriston. Negro. Negroidlar bu. Nimaga aytmadinglar shu katta aytmadim. Hayır, negroid emas. Xudo qabul bo'lsin. Akroidlar. Ana gravini katta bo'ldi. Ana endi. Nesa. One block, one block, sky block, block. Qishloq. Artiniyam kanaliga o'tib obuna bo'ling. Artefaktniyam. Uning maqsadi bor. Uning maqsadi 500 mingta obunachi yig'ish. Iltimos, shu kanalga o'tib obuna bo'ling. Uning u juda ham qattiq harakat qilyapti. Nimadan bo'lsa video chiqaryapti. Men hozir o'tib borsa mazasini qochirgan bo'lardim. Chet tilli bo'lsa Markus bersin. Ko'tiga tiqib yuborgan bo'lardim. Qayerdan tug'ilganini ko'rsatib shu qo'yib yubordim. Juda ham qorong'i bo'lib ketdi. Shunda qorong'i. Yaxshi ham kiratyapti. Kravat bo'ladi. Bo'lmasa 2 million yil kutar edik. Sizlarga bir Покрой. Алмазный. Ko'rdinglarmi? Sizlar ham skin o'zgartirmoqchi. Mana skinlar. Bularni juda ham sizlarda juda ham kami bo'lsa, sizlar buni ko'proq o'ynanglar. Shunda Mana qanday bo'lardi. Men bir yil bo'ldi o'ynab yurganimga. Shunga skinlar ochilyapti. Mana buni men albatta na nima qiz bola emasman, o'g'il o'g'lon. Mana shu negroid qorbobo nima juda ham ozku. Yo'q, bo'ldi, men parvonaman. Ana importli bomjga bilan aylanamizmi? Yo'qmi? O'zimizga yaxshiroq. Imma soqqalisi. Oho. O golem kalla. Nima yarim ne to'shga keldim. Bu bo'lmayman. Учитель. Men Groxman. Milliarder bo'lsam, lekin Grox. Bo'l, suraman. Oyog'imga juda ham tez turaman. Mana men Grox. Qani, ama keyinlar bilan bittama-bitta salomlashib qo'yinglar, yugurishga qaranglar buni. Yugurishiga qaranglar. Taxta bo'lakka emas, men Javadaman, nima balo? Javadamanmi? Lekin Bedrockmanda. Bedrockdaman. Nimasi Java? Shuni tushunmadim. Surdim, tuz. To'xtaymiz. Men tezligiga qaranglar bu yaramasni. Artefaktni ko'rishni tavsiya qilaman. U juda ham kulgi. Bir videosida qishloqqa na Gari uy hayvoniga hayvonlar videosida birisida Gari uy hayvonini aytibdi. Qani ana keyingilar bilan birini bir savolga. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa bitta like Bizning maqsadimiz 30 ta 50 ta obunachi bo'lish. Obuna bo'ling. Shuncha harakat qilyapmiz axir. Video tugadi.